Bugungi videoyimizni sartarosh do'stlarimiz uchun juda ham foydali bo'ladi, chunki bugun sizlar bilan birgalikda klassika, ya'ni jiddiy klassikani ko'rib chiqamiz. Boshni yaxshilab yuvib bo'lganimizdan keyin mijozimizga qiladigan imijimizni analiz qilib olamiz. Chunki ishimizdan oldin biz nima qilishligimizni bilishligimiz bu ishimizning oxirgi natijasiga juda ham katta ta'sir o'tkazadi. Ko'rib turganingizdek, mijozimizning yuzlari bosh qismlariga nisbatan kattaroq ko'rinyapti. Yuzlari bo'g'ilib qolgan. Sababi peshona qismlari umumiy yuz ko'rinishiga qaraganda ixcham va kichkina. Shuning uchun maksimal ochishimiz kerak bo'ladi biza peshona qismni. Praborni imkon qadar sochcha yo'nalishidan kelib chiqib ochamiz. Prabor bizga kerakli formamizni chiqarish uchun ayni muddao. Chunki yonlarni orqaga taragan holatda kerakli joyiga ob'yom berib, yuz tuzilishini o'zgartira olamiz. Orqasida bo'lsa, o'rama pastroqda bo'lganligi uchun o'ramani yopib tarashimiz kerak bo'ladi. Bo'lmasa, boshni tepa qismi katta, orqa qismi, ya'ni bo'yingacha bo'lgan qism kichkina ko'rinib qoladi. Shunda orqa tomon pachoq ko'rinib qolish ehtimoli ham bor. Shuning uchun biz o'ramani yopishga harakat qilishimiz kerak. Biz orqa tomonni tepa qismiga asosiy kontrol liniyani ob'yomini berib, tepa qismini ham orqaga moslashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni asosiy ob'yom beradigan joyimizda bu o'rama qism. Ob'yomni yuz ko'rinishiga moslashtirishimiz kerak. Bu juda muhim. Xullas, analiz qilib oldik. Endi sochga Morphoz yumshatuvchi spreyni sepib, uklatganimizni boshlaymiz. Orqa qismni vertikal va gorizontal tarzda 3 qismga bo'lib olamiz va bu bizga ishimizni yana ham oson qiladi. Va o'rama tomonidan birinchi o'rta qatoriga ob'yom beramiz, chunki aynan shu qism hali aytib o'tganimdek pachoq ko'rinadi va mana shu qismga yaxshilab ob'yom berib olsak, aynan shu ob'yom qolgan joylarga kontrolli ob'yom hisoblanadi. Va aynan shu joy past nuqta hisoblanadi. O'rta qismlarni pastga, ikki chetini bo'lsa o'rtaga yo'naltiramiz. Bu bizga boshimizning orqasini uzunchoq, ideal, cho'zinchoq forma berishligimizga yordam beradi. Yonlarni ham orqa qismiga moslab ob'yom beramiz. Yon tepa qismini ob'yomini orqani tepa qismidagi ob'yomiga moslashtiramiz. Tepa qismni ishirish kerak ekan deb hamma yog'ini ishlatib tashlashimiz kerak emas. Orqa qismini maksimal ob'yom bergan joyimizga moslashtirib tortamiz. Boshi tepa qismini o'rtasiga ob'yom kamroq, ba'zida umuman ob'yom bermasligimiz ham mumkin. Old qismi, ya'ni cho'lka qismiga qarab ob'yomni ko'paytirib boramiz. Sababi u joy aynan cho'lka qism past nuqta hisoblanadi. Farqi, ya'ni praborni hali aytib o'tganimdek o'z holatida ochamiz, ya'ni sochchi yo'nalishiga qarab. Ko'rib turganingizdek, sochimizni lak sepish va vosk surishga tayyor. Agarda sochga fenda to'g'ri forma bersangiz, sochni kuydirib yubormasdan to'g'ri tortadigan bo'lsangiz, uncha-munchaga buzilib ketmaydi. Ko'rib turganingizdek, yon qismlarni yuzga moslab ishirib oldik. Aynan shu farqni ham to'xtash nuqtasi bor. Agarda farqni orqaga o'tkazib yuboradigan bo'lsangiz, boshni formasi nito bo'lib qoladi. Ya'ni sepsa holati bo'lib qolishi mumkin, yoki bosh tepa qismi katta ko'rinib, orqa qismi pachoq ko'rinib qolishi mumkin, yoki xullas nito. Ko'rib turganingizdek, mana boshimizning yon tomonlarini tepa qismiga, tepa tomonlarini ikki yon qismiga moslab oldik. Ob'yomini bir-biriga mujassamlashtirdik, ya'ni perexod qildik. Keyin bo'lsa London Grooming vosklarni ishlatamiz, chunki top premium mahsulot va o'zimga yoqqanligi uchun aynan shu mahsulotni ishlataman. Va sochimizni yana ham zo'r ko'rsatishi uchun shuni ishlatganman aynan bu videoda. Bu joyda voskni bir xil surishlikni ko'rsatyapman. Bu juda ham muhim. Bitta joyga ko'p, bitta joyga kam surilib qolishligi ham sochni bir-biriga yopishtirib qo'yadi. Xohlasanglar shunaqa qilinglar, xohlamasanglar boshqacha qilinglar. O'zingizlar bilasizlar. Forma tayyor. U yog'ini yana ham sochimizni murakkab va jiddiy klassika ko'rinishi uchun nachos yordamida ishlov beramiz. O'rtoqlar, 3-4 daqiqalik shu videodan qanchalik foyda oldinglar? Kommentariyada fikringizni kutib qolaman. Bundan ham ko'p bilimlarni bilmoqchi bo'lsanglar, meni klassika bo'yicha maxsus onlayn kurslarim ham bor. U yerda har bitta sochchi strishkasidan tortib ukladkasigacha umuman uzmasdan detalli hamma sir asrorlarni ko'rsatganman. Aynan shu onlayn klassika darsligimni yangilangan formatdagi taqdimotini 1-iyul kuni onlayn master klassimdan keyin taqdim etaman. Aytgancha 1-iyul kechki soat 8:00 da bo'lib o'tadigan onlayn master klassimda bo'lsa, yuz va bosh formalari bilan ishlashlik, mijozlarimizga nima yarashadi, nima yarashmaydi, nima soch qilsak eng afzali, xullas bosh va yuz formalari bo'yicha barcha bilimlarimni berib o'taman. 1-iyuldagi onlayn master klassimda qatnashish kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga 37 raqamini qoldirsangiz, adminlarimiz sizga to'lov qilishingiz uchun karta raqamini jo'natishadi va yopiq Telegram kanaliga qo'shib qo'yishadi. Aytgancha onlayn master klassimiz bor, yo'g'i 37 ming so'm. Video foydali bo'lgan bo'lsa, yaqin do'stlaringizga va sartaroshlarga jo'natib qo'ying.